uchradi menga bitta krasavitsa voy uning lablari menga olib bayitsa figura chotki voy dot krasatta jon uchkanmaya bilatatta inglizcha desanga I love you deb aytay yoki fransuzchalab jitim deb aytay te quiero mucho te amo querida xolli bor ekan labini tagida azarbajonchasigami yoki da turkchasiga yaponchasigami yoki meksikanichasiga qaysi tilda baltat qilsam endi o'zbekchasiga jon uchkam yoqadi menga birsam odamchasiga peru madri ispaniya yalla yalla habibiya dagistan ishorasi